Navbatda yangi Gold mashinamiz, Toshkent shahridagi yangi M7 mashinamizga klapan original запчасть lar bilan qo'yib berganmiz. Miyamiz har doim post ishlab chiqargan original miyalar bilan qo'yib berganmiz. 200 гупа. Форсунка si итальянский Royal форсунка, originali итальянский reduktor 609. Bu ham hammasi original запчасть lar bilan, original shlanglar, original xomutlar bilan sifatli qilib, четко o'rnatib beryapmiz. Endi kompyuterlarni olib boryapmiz mana bu yoqda. Bu tarafda esa orqa qismiga 65 ta silindroy qilib berdik. Chiroyli qilib, mana утечка larni ko'rib, sifatli qilib, yangi balon, belasi balon, термо трубка larni qo'yib berdik. Xudo xohlasa, mashinamiz tayyor. Kimga shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol Yevropa gazga aloqa chiqish mumkin. Bizda har doim sifat birinchi o'rinda. Shunaqa xizmatlar bilan aloqa chiqadi. Har qanday turdagi mashina, metan bo'ladimi, propan bo'ladimi, MP bo'ladimi, GDI motor bo'ladimi, hammasini sifatli qilib o'rnatib beramiz. Har doim bizda sifat birinchi o'rinda, original запчасть lar va идеальный qilib o'rnatib berganmiz. Ko'rib turganingizdek, mana vajimlar va xomutlar original xomutlar, erinmasdan sifatli qilib o'rnatib berdik. Xudo xohlasa, mashinamiz mana miyasi bilan aytib qo'yganmiz. Стак, a? Sta 200 гупа, Polshaniki, 100% original. Ko'ngil to'q qilavering, mana shunaqa qilib sifatli qilib beramiz. Mana filtrni o'zi.